Kiyev qalbidagi faxrli joyini Ukrainani himoya qilib jon berganlarga ajratishga. Grixori rafiqasiga halok bo'lgan safdoshlarni ko'rsatish uchun kelgan. Ular ko'p. U shoir edi, deydi u ayoliga. Bu esa bankir. Mamlakat bularning hammasini yo'qotdi. Ular Ukrainaning eng yaxshilari edi. Eng jasur, balki eng qahramonlari, deydi u. Ukraina Kristina va Svetlana kabi kelajak ovozlarini ham yo'qotdi. Bu avgust oyida Zaporojye shahrida bo'lgandi. Oxirgi qo'shig'imiz Xersonga bag'ishlanadi, deganda 21 yashar Kristina. 20 daqiqadan keyin ikkisi ham halok bo'ldi. Rossiya raketasi kelib tushganda, ular burchakdagi bolalar o'yin maydonchasida dam olishayotgandi. Kristinaning onasi, Halina Spitsena, usiz qanday yashashni bilmaydi. Ты не знаешь, какие планы тебе строить на ertaga nimalarni rejalashni bilmaysan. Gohida kulasan. Вмеешь посмехаться. Ammo keyin u boshqa kula olmasligini eslaysan. Думти шо. А вона не вміє посміхатися вже вже. Buni tushuntirib bera olmayman. Я не зможу. U xuddi sen o'lgansan u, ammo hali ham gapirayotganga o'xshaysan. Ты просто все. Svetlananing oilasi ham o'z qayg'u olamiga cho'kkan. Otasi Yuri Semekin, onasi Anna va 12 yashar singlisi Sasha. Зараз в своєму трохи світі. O'z dunyomda yashayapman. Hozir o'zimni xavfsizroq sezaman, chunki Svetlana har doim men bilanligini his qilaman, deydi u. Yurining aytishicha 18 yashar Svetlana bolaligidan musiqaga qiziqqan va o'zining qo'shiqlarini yozgan. U uyda o'tirib portlashni eshitgan va qizini izlab tashqariga otilgan. Politsiya meni o'sha joyga olib bordi va men ko'radiganimni ko'rdim. Svetlana ko'z o'ngimda yerda yotardi. Svetlana lежала переді мною. Як можна в 21-му столітті? 21-чі асырда хіч нарсадан хіч нарса йок, қандай қалып бундай қалыш мүмкін? Білмейман. Нічим не спровоковані. Ні, не знаю. Кристина ва Светлана йом-майон дафан қылынды. Улар аскарлар ва фуқароларга пул йиғиш, ҳамда одамларнинг кайфиятини кўтариш учун қўшиқ куйлашарди. Halina sovuq qabrdan taskin topadi. Проходиш швидше, якось зустрітися чи щось почути. Бу ерга бирор нарса кўриш ёки эшитиш учун келасан. Шамол эсади. Ва сен бу болангнинг рухи ва уни сени қучоқлаяпти деб ойлайсан. Унинг боласи яна кўплар жанг майдонида ёки ташқарисида ўлдирилиб, бу дунёни тарк этди. Ukraina umidini yangi qazilgan qabrlar to'ldirmoqda.